uch yuz sakson soni ikki uch to'rt besh olti to'qqiz yoki o'nga bo'linishi yoki bo'linmasligini aniqlang demak bu darsimiz orqali biz siz bilan mana bu uch yuz sakson sonini bizga berilgan sonlarga bo'linishi yoki bo'linmasligini aniqlab olishimiz kerak ekan keling birinchi bo'lib mana bu ikkidan boshlaymiz ya'ni uch yuz sakson soni ikkiga bo'linadimi demak yozib olamiz biz biror bir sonni ikkiga bo'linish yoki bo'linmasligini tekshirmoqchi bo'lsak uni ustun shaklida bo'lib o'tirishimizni hech hojati yo'q buni o'rniga biz siz bilan mana shu son juft yoki juft emasligini aniqlashtirib olishimiz kerak bo'ladi ya'ni bizga berilgan 380 soni juft sonmi yoki yo'qmi endi buni qanday qilib aniqlashtiramiz agar siz biror bir son juft yoki juft emasligini aniqlash bo'lsangiz mana shu sonning eng oxirgi raqamiga ya'ni birlar xonasiga e'tibor qilasiz mana shu birlar xonasida turgan raqam sizda juft son bo'lsa mana shu umumiy son juft son hisoblanadi va juft sonlarga 0, 2, 4, 6 hamda 8 kiradi 380 ga e'tibor qilgan bo'lsangiz oxiri 0 bilan tugamoqda 0 bizda juft son 0 juft son bo'lganligi sababli mana shu umumiy son ham juft son hisoblanadi va qoidaga ko'ra har qanday juft son 2 ga bo'linadi demak biz siz bilan 380 ni 2 ga bo'lishimiz mumkin ekan demak mana bu yerga bo'linadi so'zini qisqartirib bo'l deb yozib qo'ydim e'tibor qiling agar siz biror bir sonni ikkiga bo'linishini tekshirmoqchi bo'lsangiz mana shu sonning eng oxirgi raqamiga e'tibor qilasiz va oxirgi raqam juft son bo'lsa bu son ikkiga bo'linadi demak uch yuz sakson soni ikkiga bo'linadimi ha albatta bo'linadi endi keyingisi uchga bo'linish yoki bo'linmasligi agar siz biror bir sonni 3 ga bo'linish yoki bo'linmasligini tekshirmoqchi bo'lsangiz mana shu son ichidagi barcha raqamlarni bir biriga qo'shib chiqasiz agar yig'indi 3 ga bo'linsa mana shu son ham 3 ga bo'linadi keling aniqroq bo'lish uchun 380 yuz soni ichidagi barcha raqamlarni bir biriga qo'shib chiqamiz ya'ni bu bizda 3 qo'shilgan sakkiz qo'shilgan nol bo'ladi 8 ni qo'shsak 11, hamda 11 ga 0 ni qo'shsak baribir 11 bo'ladi demak 380 yuz soni ichidagi raqamlar yig'indisi 11 ga teng bo'lar ekan 11 3 ga bo'linmaydi lekin siz 11 bir uchga bo'linadimi bo'linmaydimi deb o'ylab o'tirgan bo'lsangiz undan ham osonroq usuli bor ya'ni siz mana shu 11 ichidagi raqamlarni bir biriga qo'shib chiqishingiz kifoya ya'ni 1 bir ga 1 ni qo'shsangiz 2 bo'ladi va siz bilasizki 2 soni 3 ga bo'linmaydi demak 11 ham 2 ham 3 ga bo'linmas ekan keling shuni yozib qo'yamiz 11 va 2 3 ga bo'linmaydi agar mana shu son ichidagi raqamlar yig'indisi 3 ga bo'linmasa bizga berilgan son ham 3 ga bo'linmaydi bu degani 380 ni ham 3 ga bo'la olmaymiz demak 380 ham 3 ga bo'linmas ekan buni yozib qo'yamiz demak bizga berilgan 380 yuz 3 ga bo'linmas ekan 3 ni o'chirib qo'yamiz va keyingisi 4 ga bo'linish xossasi bizga berilgan son 4 ga bo'linadimi yoki yo'qmi birozgina pastroqqa tushib olaman agar siz biror bir sonni to'rtga bo'linish yoki bo'linmasligini tekshirmoqchi bo'lsangiz bunday qilasiz e'tibor qiling bizga uch yuz sakson soni berilgan uch yuz uchta yuzdan tashkil topgan yuz to'rtga bo'linadi bu degani uch yuz ham to'rtga bo'linadi va bizda asosiy narsa sakson soni qoldi ya'ni mana shu sakson to'rtga bo'linsa umumiy son ham to'rtga bo'linadi endi osonroq qilib tushuntiradigan bo'lsam agar biror bir sonning oxirgi ikkita raqami 4 ga bo'linsa mana shu son 4 ga bo'linadi keling yozib qo'yamiz demak oxirgi ikkita raqamiga e'tibor qilasiz va mana shu oxirgi ikkita raqami 4 ga bo'linsa mana shu son ham 4 ga bo'linadi uch yuz saksonni oxiri sakson bilan tugagan va mana shu sakson to'rtga bo'linadimi yoki yo'qmi shuni tekshirib olishimiz kerak demak mana bu yerga yozamiz sakson to'rtga bo'linadimi bo'linadimini qisqartirib yozib oldim va siz bilasiz sakson to'rtga bo'linadi sakkizni to'rtga bo'lsak ikki va nolini yozib qo'ysak yigirma chiqadi demak bizga berilgan uch yuz sakson soni to'rtga bo'linb Nedima? ha albatta bo'linadi buni qanday qilib aniqladik mana shu sonning oxirgi ikkita raqamiga e'tibor qildik va mana shu oxirgi ikkita raqam agar 4 ga bo'linsa umumiy son ham 4 ga bo'linar ekan endi keling 5 ga bo'linish xossasini ko'rib chiqamiz birozgina tepaga chiqib olamiz ya'ni misolimizga qaytib olishimiz kerak demak son 4 ga bo'linar ekan belgilab qo'ydik keyingisi ga bo'linish xossasi yozishga joy qolmabdi shuning uchun keling birozgina tepaga chiqib olamiz beshga bo'linishni qanday qilib tekshirishimiz mumkin buning uchun keling birinchi bo'lib beshning karralilarini yozib chiqamiz ya'ni beshni birga ko'paytirsak besh bo'ladi beshni ikkiga ko'paytirsak o'n uch kara besh o'n besh to'rt karra besh yigirma besh karra besh yigirma besh va hokazo tarzda davom etib ketaveradi e'tibor qiling har safar beshni biror bir songa ko'paytirganimizda ko'paytmaning oxiri yoki besh yoki 0 chiqmoqda 5 0 yoki 5 yoki 0 bo'lar ekan demak agar siz biror bir sonni 5 ga bo'linish yoki bo'linmasligini tekshirmoqchi bo'lsangiz mana shu sonning oxirgi raqamiga e'tibor qilar ekansiz keling yaxshisi yozib qo'yaman demak 5 ga bo'linishi uchun bo'linishini qisqartirib bo'l deb yozib qo'ydim mana shu sonning oxirgi raqamiga ya'ni birlar xonasiga e'tibor qilamiz demak oxirgi raqami aniqroq qilib aytadigan bo'lsam birlar xonasi besh yoki nol bo'lsa mana shu son beshga bo'linadi bizga berilgan son uch yuz sakson va mana shu sonning oxiri nol bilan tugamoqda aytib o'tganimdek agar biror bir sonning oxirgi raqami ya'ni birlar xonasi yoki besh yoki nol bilan tugasa bu son beshga bo'linadi demak uch yuz saksonni ham beshga bo'lishimiz mumkin ekan beshni tagiga belgilab qo'yamiz ya'ni son beshga bo'linadi degani keyingisi 6 ga bo'linishi keling mana bu yerga yozib olamiz endi tasavvur qiling 6 ni hosil qilish uchun biz qaysi ikkita sonni ko'paytmasidan foydalanamiz o'zingiz o'ylab ko'rgan bo'lsangiz 6 ni hosil qilish uchun 2 ga 3 ni ko'paytirishimiz kerak bo'ladi ya'ni biror bir son 6 ga bo'linishi uchun mana shu son ham 2 ga, ham 3 ga bo'linishi kerak yaxshilab eslab qoling agar biror bir sonni olsangiz va mana shu son ham 2 ga ham 3 ga bo'linsa u shu darsda 6 ga ham bo'linadi endi 380 ga e'tibor qilsangiz 382 ga bo'linar ekan lekin afsuski 383 ga bo'linmaydi oltiga bo'linish xossasiga ko'ra bizga berilgan son ham ikkiga ham uchga bo'linishi kerak lekin bizni holatda bu son uchga bo'linmayapti demak uch yuz sakson oltiga ham bo'linmas ekan oltini ham o'chirib qo'yamiz keyingisi to'qqizga bo'linish yoki bo'linmasligi endi yaxshilab e'tibor qiling biror bir son to'qqizga bo'linishi uchun u kamida ikkita uchdan tashkil topgan bo'lishi kerak ya'ni to'qqizni hosil qilish uchun siz uchga uchni ko'paytirgan bo'lishingiz kerak va bizga berilgan son uchga bo'linmas edi agar biror bir son uchga bo'linmasa bu son avtomatik tarzda to'qqizga ham bo'linmaydi bu birinchi usul endi ikkinchi usulini ko'rib chiqamiz to'qqizga bo'lish qoidasi xuddi uchga bo'lish qoidasiga o'xshaydi ya'ni siz biror bir sonni to'qqizga bo'linish yoki bo'linmasligini tekshirmoqchi bo'lsangiz mana shu son ichidagi barcha raqamlarni bir biriga qo'shib chiqasiz agar mana shu raqamlar yig'indisi to'qqizga bo'linsa umumiy son ham to'qqizga bo'linadi demak qo'shib chiqadigan bo'lsak uch qo'shilgan sakkiz qo'shilgan nol uchga sakkiz o'n bir va nolni qo'shsak baribir o'n bir chiqadi siz bilasiz o'n bir to'qqizga bo'linmaydi demak bu sonni to'qqizga bo'la olmas ekanmiz boshqacharoq usuli birga birni qo'shishingiz mumkin ikki bo'ladi va siz bilasiz ikki ham to'qqizga bo'linmaydi demak uchga bo'lish va to'qqizga bo'lish qoidalari deyarli bir xil ekan va biror bir son agar uchga bo'linmasa bu to'qqizga ham bo'linmaydi va bizga berilgan oxirgi son keling mana bu yerda to'qqizni o'chirib qo'yamiz chunki to'qqizga bo'linmas ekan va oxirgi son bizda o'n demak uch yuz sakson o'nga bo'linadimi yoki yo'qmi keling 10 sonining karralilarini yozib chiqamiz ya'ni 10 o'nni birga ko'paytirsak o'n ikki karra o'n yigirma uch karrasi 30 to'rt karra 10 qirq va shu tarzda davom etib ketaveradi da. karralilarga e'tibor qilsangiz barchasini oxiri 0 bilan tugamoqda demak biror bir son o'nga bo'linishi uchun uning eng oxirgi raqami ya'ni birlar xonasi nol bilan tugagan bo'lishi kerak ekan agar mana shu sonning eng oxirgi raqami nol bilan tugagan bo'lsa bizga berilgan son o'nga bo'linadi uch yuz saksonga e'tibor qilamiz ko'rib turibsiz uning oxiri nol bilan tugagan demak uch yuz sakson ham o'nga bo'linar ekan e'tibor qilgan bo'lsangiz uch yuz sakson soni ikkiga to'rtga beshga va o'nga bo'linar ekan lekin uch olti hamda to'qqizga bo'linmas ekan